aytganimni qilmadingiz-da, shunaqa bo'ldingiz. Opingiz keldi. Ana stol tomat eri bilan. Pochchingiz ham chetdalar. Qaramay. Bizani stolga kelib o'tirib olishmasin yana. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Shu yerda aytishadimi? Qani, kelishdimi? O'zi opamni tug'ilgan kunlari bo'lgani uchun chaqirganman. Shotda terrasada 6-stol tomizdirdi. Assalomu alaykum. Pochchi, siz mehmonman kelganingizni. Keling, o'tiring. Assalomu alaykum. Nimadir zakaz qilasizlarmi? Yo'q, ketavering. Keyinroq o'zimiz chaqiramiz. Bunaqa joylarni ko'rmaganlar bor. Tojimga. Bekor ovora bo'lib chaqiribsan-da. Qancha bo'ldi o'zi o'tirmaganimizga? Shu bir bahona topib ko'rishmas. Yaqinda opangizdan eshitib qoldim, sal ishingiz orqaga ketibdi. Bu hech xijolat bo'lmang. Yigit kishini omadi bilan o'ynash bo'lmaydi. Oqni qarani tanib olasiz. Biz ham o'tgan rosa qiynalib turganimizda mana jigarlarimiz akam Amerikada edi. Yordam qilib mana bizneslarimiz oyoqqa turishiga yordam beruvdi. Ancha tiklanib oldik. Ha,